Bugun raqamli dasturda boshqariladigan texnologik jihozlar va tizimlar fanidan ko'p vazifali dastgohlarning asboblarini kodlash va ishlatish mavzusi bo'yicha raqamli dasturli boshqarish dastgohlarining doimiy sikllari, standart formalar sikllarini o'rganamiz. RDP dastgohlarining doimiy sikllari doimiy sikllar deb standart mexanik operatsiyalarni boshqarish uchun raqamli dasturli boshqarish qurilmasiga o'rnatilgan maxsus makro dasturlarga aytiladi. Deyarli barcha RDP dastgohlari teshiklarga ishlov berish uchun parmalash, yunish, yunib kengaytirish va rezba kesish sikllariga ega. Bu sikllar boshqaruv dasturini tuzishni soddalashtirib, vaqtni tejaydi. Biz bilamizki, J kodlari dasturlash kodi hisoblanadi. Ular dastur bo'yicha ishlov berganda dastgohning ijrochi organlarining harakati, operatsiyalarning ketma-ketligi, kesishlarning harakatini, koordinatalarini boshqaradi. Ko'rib turgan jadvalimizda formalab ishlov berish sikllari ko'rsatilgan. Bu yerdagi J80 kodi doimiy siklni inkor qilish, ya'ni modal sikllarni inkor qilish vazifasini bajaradi. Bu haqda biz keyingi slaydlarda aytib o'tamiz. Demak, J81 kodi standart parmalash sikli, J82 kutib turajani pauza bilan parmalash, J83 bo'lib parmalash, J73 yuqori tezlikda bo'lib parmalash, J84 rezba kesish sikli, J74 chap rezba kesish sikli. Bu ikkala rezbalik sikllar bu yerda mech bilan rezba kesish nazarda tutilgan. Undan keyingi J85 kodi standart yunib kengaytirish sikli. Yana shuni aytib o'tish kerakki, bu yerda ko'rsatilgan sikllar hamma RDP dastgohlari uchun ham to'g'ri kelmaydi, chunki ishlab chiqaruvchilar ayrim o'zlarining qurilmalari uchun alohida kodlar ham o'rnatishadi. Bu biz ko'rib turgan kadrdagi kodlar Fanuc kompaniyasi, ya'ni Yaponiya Fanuc kompaniyasi ishlab chiqaradigan RDP qurilmalari uchun ishlab chiqilgan standart parmalash sikli. J81 kodi standart parmalash kodini chaqirish uchun mo'ljallangan. Bu siklning formati quyidagicha. Bu yerda X va Y adreslari detaldagi ishlov beriladigan teshik koordinatalarini belgilaydi. Z adresi esa teshik chuqurligini, R parmaning detalni surish tezligida parmalashni boshlash nuqtasini va yoki parmaning teshikdan qaytib chiqqandan keyingi nuqtasi, ya'ni qaytish nuqtasini belgilaydi. Bu qaytish nuqtasida Z o'qiga parallel qaytish tekisligi o'rnatiladi. Bu qaytish tekisligi surish tekisligida parmalash jarayoni boshlanadigan tekislik bo'lib hisoblanadi. Qaytish tekisligi detal yuzasidan biroz balandroq o'rnatiladi. Shuning uchun erning qiymati musbat bo'ladi. Boshlang'ich va qaytish tekisligi. Qaytish tekisligi kesuvchi asbobning surish tezligida parmalashni boshlash va parmalashdan so'ng R adres bo'yicha o'rnatiladigan Z o'qi bo'yicha qaytish koordinatasini belgilaydi. Boshlang'ich nuqta yoki tekislik asbobning doimiy sikl chaqirilmasdan oldingi Z o'qi bo'yicha koordinatasini belgilaydi. Biz ko'rib turgan rasmda ikkita holat aks ettirilgan. Demak, bu yerda parmalashda J98 va J99 kodlari ishlatilgan. Birinchi rasmimizda kesuvchi asbobimiz parma tayyorlamadagi birinchi teshikni parmalagandan so'ng o'zining dastlabki holatiga, ya'ni boshlang'ich nuqtasiga qaytadi va shu nuqta orqali shu tekislik orqali ikkinchi teshikni parmalashga, undan keyingi parmalash koordinatalarga shu balandlik orqali harakatlanadi. Ikkinchi rasmimizda esa parma birinchi teshikni parmalagandan so'ng ikkinchi teshik koordinatasiga qaytish tekisligi orqali, ya'ni R masofadagi tekislik orqali harakatlanadi. Bularni ishlatishdan maqsad bu kodlarni, ya'ni agar zagotovka yuza tekisligiga tekis bo'ladigan bo'lsa, u holda biz J99 kodini ishlatamiz.
agarda zagatovka yuzasida qandaydir geometrik elementlar bo'ladigan bo'lsa agar biz u holda G98 kodini ishlatamiz unda parma o'sha detal sirtidagi elementlardan balandroqdagi tekislik orqali navbatdagi teshiklarga harakatlanadi. Doimiy sikllar va ularning parametrlari model sikllar hisoblanadi. Oldin aytib o'tganimizdek, model sikllar takje kodni chaqirish bilan keyingi kadrlarda ishlov berilishi kerak bo'lgan teshik koordinatlariga hech bir boshqa kod va parametrsiz ishlov beriladi. Eng so'nggi teshikka ishlov berilgan berish kadridan keyin G83 kodini rad etuvchi G80 inkor qiluvchi kodni dasturlash kerak bo'ladi. Chunki kod inkor qilinmasa, keyingi harakatlar parametrlash koordinatasi bo'yicha bajariladi. Ya'ni o'zining oldingi operatsiyalar davom etadi. Inkor qilinmagan kod keyingi kadrda ishlashi ayrim noqulayliklarga olib keladi. Ya'ni detalli yaroqsizligiga yoki ayrim bir shikast yetkazishiga olib kelishi mumkin. Demak, G82 buyrug'i bilan chaqiriladi bu kodimiz. Demak, parmalaganda ma'lum vaqt kutib, ya'ni pauza bilan parmalash sikli deb aytiladi. Bu siklda parmalashda parma teshik tubiga yetgach biroz vaqt kutib turadi, ya'ni kesilgan yuzadagi qirindini to'liq ajratib chiqishini ta'minlaydi. Bu siklning formati quyidagicha. Bu yerda P kutish vaqti. Bu yerda P ni millisekundda beriladi. O'zi ko'rib turgan kadrimizda bu vaqt 6,5 sekundni tashkil etadi. Metrik bilan rezba kesish sikli. G84 metrik bilan rezba kesish siklini chaqiradi. Bunda shpindel Z o'qi bo'yicha rezba qadamiga mos aylanadi. Metrik belgilangan rezba uzunligini kesgach, shpindel teskari aylanib, metrikni teshikdan tashqariga chiqaradi. Raqamli dasturlar boshqarish qurilmasi kesit tezligi va shpindelning aylanishini avtomatik ravishda sinxronlashtiradi. Metrik bilan rezba kesit siklining formati quyidagidan iborat. G74 kodi rezba kesish, ya'ni teskari metrik bilan rezba kesishga mo'ljallangan. Bu siklni G84 siklidan farqi shpindelning teskari tomonga aylanishi. Bo'lib-bo'lib parmalash sikli. G83 kodi bilan bajariladigan bo'lib parmalash sikli kvadrisi bo'yicha parmalash uzunligini bo'lib-bo'lib, ya'ni taqsimlab parmalashni ta'minlaydi. Chizmada detalli chizmasida odatda parmalashning chuqurligining to'g'ri qismi ko'rsatiladi. Lekin parmaning kesuvchi qirrasi burchak ustida odatda 118-117 gradusda chaqlangan bo'ladi. Dasturda Z o'qi bo'yicha koordinatalar parmaning uchida hisoblanadi. Shuning uchun parma qo'shimcha yana H barobar R masofani parmalash kerak bo'ladi. Ya'ni bu asosan paron, ya'ni ochiq teshiklarda bu nazarda tutiladi. G85 kodi yunib kengaytirish siklini beradi. Demak, bu yerda kesgichlar bilan yunib kengaytirish, ya'ni parmalangan detalni keyingi o'lchamga kengaytirish uchun yunib kengaytiruvchi kesgichlardan foydalanadi. G85 kodi yunuvchi kesgichni teshik chuqurligi bo'yicha surish tezligida yo'naltiradi. Kesish teshik tubiga yetkaz, kesgich ishlov beriladigan yuzadan orqaga chekinadi va dastlabki o'raga qaytadi. Yunib kengaytirishning boshqa turlari ham bo'ladi. Ular bir-biridan kesgichning ishlov beradigan yuzadan chiqishi bilan farqlanadi. Ko'rib turgan chizmamizda parmalab ishlov berish lozim bo'lgan detal chizmasi ko'rsatilgan va bu chizmadagi teshiklarning koordinata o'lchamlari ko'rsatilgan. Yuqorida ko'rgan chizmamizning boshqaruv dasturi bu yerda aks ettirilgan. Biz bilamizki, dastur asosan 3 qismdan tashkil topgan. Bu yerdan xuddi shu holatda dasturning boshlanish qismi, ya'ni xavfsizlik qismi, asosiy texnologik qismi va dastur oxiri. Bu yerda o'sha texnologik qismida biz o'rgangan J kodlar ishlatilgan.
Mana bu 112-ci kadrda ko'radigan bo'lsak, bu yerda J99 kodi va J81 kodini hozir ko'rib o'tganimiz kodlarimiz ishlatilgan. Ya'ni J99 kodi parmaning qaytish tekisligi bo'yicha harakati, shuningdek J81 kodi parmalashning standart sikli. Keyingi kadrlarda, keyingi nuqtalar, ya'ni keyingi kadrdagi teshiklarning o'lchamlari, koordinatlari qo'yilgan va oxirida demak 126-chi kadr J80 kodi bilan oldingi kodni inkor qilish kodi kiritilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.